شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وبينات من الهدى والفرقان. Odatda usul ko'p, fazilatga boy bo'lgan, mag'firat ham barakat, rahmatlarga liq to'lgan, jannatlar keng ichilib, do'zax mahkam taqilib, yetib keldi bizlarga xush muborak Ramazon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم. Bu ayetler Mekke'de yüz bergen bir vaqaya tarafga ishorat qilindi. Habasistonga hijrat qilish vaqasidan keyin Muhammad sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarligi va qilayotgan da'vati haqida Habasistonga nihoyat tez xabar tarqaldi. Shuning bilan 20 ga yaqin xristianlar umiki masalani tekshirib ko'rish uchun Habasistondan Makkaga keldi va payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan Masjid-i Haramning ishida ko'rishdi. Nurg'unlagan Quraysh mushriklarimi bu ishni ko'rish uchun atrofga to'plashgan edi. Ömek bir qism savollarni so'raganda payg'ambar alayhisalom tegishli javobni berib bo'lib, ularni islomga da'vat qildi. Hamda Qur'on Karimning ba'zi oyatlarini tilovat qilib berdi. Ular Qur'onni anglash bilan o'zini tuta olmay yig'lab ketdi. Va rostdan Allohning kalomi ekanligini tasdiqlab, shu yerda payg'ambar alayhisalomga iymon etib musulmon bo'ldi. Bu sorun tamam bo'lgan chaqda Abu Jahil bir qancha hamrohlari bilan ularni yo'l ustida to'solib, qattiq malomat qilishga boshladi. Ularga: "Sizlar nihoyatda sho'rpeshona odamkansizlar. Sizlarning e'tiqodinglar aslida sizlarni bularning ahvolini o'qib, to'g'ri xabar ilib kelishga buyurgan edi.
Әмма sizlar onun yanında o'tirmayla öz dininglarni tashlab, onunğa iman etdinglar. Biz sizlardan bəkrak axmaq adamlarni uchrab baxmagan. Ular sizlarga aminlik bo'lsin qarindoshlar. Biz sizlar bilan jaholatbozlik qilg'imiz yo'q. Bizni öz yo'limizga ma'g'ul qo'yib, sizlarmi öz yo'linglarda mengayveringlar. Bizning yaxshilikdan mahrum qolg'imiz yo'q, deb javob qaytardi. Qur'onning tushuntirilishi Tafhimul Qur'on tafsirining yozuvchisi kim? Qani ekran oldidagi do'stlarimizdan kim eng tez va eng to'g'ri javob bera oladi?